Navoiyda aksiya. Ikkita burger, bitta pitsa, to'rtta куриный shashlik va bitta kola atiga 150 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Videoni oxirigacha ko'ring va bu joy qayerligini bila olasiz. Qani, burgerdan boshlaymiz. Shirin burger. Ey, sen nima qilyapsan? Ey, Mana bu mani razmerim. Judayam shirin. Bo'lmasa menga сразу ikkita shashlik. Go'shtini qarang. Tovuqli shashlikni alohida olsangiz ham bo'ladi va 1 kilosi 55 ming so'm bo'ladi. Bu joy The Best Food. A The Best Food esa birinchi maktabning yonida joylashgan. O'ziz kelib tatib ko'ring.